Barchaga xayrli kun. Kuninglar xayrli o'tyaptimi? Kun ham oxirlab qoldi, lekin man zo'r yangiligimni sizlarga e'lon qilmoqchiman. Qaranglar, bizada judayam zo'r Ласточка sotuvga chiqdi. Oldingi СССР paytidagi zo'r kremlar bo'lardiyu, aynan o'sha kremli Ласточка shirinligi. Bemalol заказ qilib olsanglar bo'ladi, sizlarga ham qilib beramiz. Hozirgi Ласточка lar deyishadiyu, lekin kremlari o'xshamagan, boshqacha масляный kremlar, lekin bu aynan o'sha oldingi original kremli Ласточка shirinligi. Bemalol заказ qila olasizlar, mazasiga вообще gap yo'q. Bismillahi rohmanir rohim. Нежный krem, вообще zo'r, hammaga tavsiya qilaman. Mana qaranglar. Mana o'zi kremlar ko'rinib turibdi, qanaqa chiroyliligi, zo'rligi, mazali.